Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bugun haftaning juma kuni 9-fevral sanasi 2024-yil. Toshkent Moskva yo'nalishidagi avtobusimiz xudo xolasa yo'lga chiqib ketish arafasida turibdi. Ketadigan joyimiz Toshkent shahri Qo'yliq vodiy petakdan ketadi. Bu yo'nalishimiz dushanba, seyshanba va payshanba juma kuni haftada 4 kun bo'lib o'tadi. Mana ko'rganlaringizdek Toshkentdan ketmoqda, mana metrolarimiz ham ko'rinib turibdi. Qo'yliq vodiy petakdan chiqib ketamiz. Ekranda ishonchli nomerlarni qoldiramiz. Bemalol telefon qilib, mesta bron qilib yoki qo'shimcha savollar bo'lsa, berishinglar mumkin. Hammaga sog' salomat, Allohga omonat deb qolamiz.